Salom do'stlar, sizlar bilan Yakubov Developer. Test seriya darslarimizning ikkinchi qismiga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan APIlarimiz uchun yozilgan serializerlarimizni PyTest orqali testdan o'tkazamiz. Dasturlashda yangi bo'lganlarda savol tug'ilishi mumkin. Serializer o'zi nima? Serializer bu ma'lumotlar bazasida saqlangan va Django modellari yordamida yaratilgan ma'lumotlarni API orqali oson va samarali tarzda uzatiladigan formatga aylantirib beradi. Ushbu formatlarga bir nechta misol qilib olish mumkin, masalan, YAML, XML, CSV va JSON formatlari. Tan olishimiz kerakki, ushbu formatlar ichida eng ommabop format JSON formati hisoblanadi. Agar biz ma'lumotlarimizni JSON formatda chiqarib beradigan bo'lsak, istalgan dasturlash tilida ularni muammosiz o'qish va ulardan foydalanish imkoniyati paydo bo'ladi. Ushbu test seriya darslarimizdan so'ng ushbu JSON formatdagi ma'lumotlarimizni JavaScript frameworki Vue.js yordamida qabul qilamiz va ular yordamida front-end qismini yaratamiz. Hozir APIlarimizni Postman orqali tekshirib olamiz va shundan so'ng PyTest orqali testlarimizni boshlaymiz. Qani ketdik. Aytib o'tganimdek, barcha APIlarimiz faqat ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilarimiz uchun ochiq. Menda foydalanuvchi allaqachon yaratilgan. Foydalanuvchimiz nomi va parolini jo'natgan holatda token olishimiz kerak. Token olishimiz uchun API v1 aus gvt create URL'iga zapros jo'natsak, bizga refresh va access tokenlarni beradi. Ushbu vaziyatda Postmanning o'zgaruvchilaridan foydalanganman. Username, password va URL'lar o'rnida mana bu joyga bosadigan bo'lsak, edit qilamiz. Mana barcha o'zgaruvchilarim: URL, token, username, password, domen nomi va port, token, username va parol. Ushbu ma'lumotlarni har bir marta qo'lda to'ldirmaslik uchun o'zgaruvchi sifatida foydalanishni ma'qul ko'raman. Refresh va access tokenlarimizni oldik. Tokenimiz qiymatini yangilaymiz. Yangisini tashladim. Ana endi har bir joyda token o'zgaruvchisini ishlatsam, mana shu access tokenni menga beradi. Bu yerda APIlarimiz bor: create, list, detail, update, delete. Mana shu APIlarimizda hozir foydalanamiz. Create APIsiga o'tamiz. Create APIsida e'tibor berayotgan bo'lsangiz, API v1 books create URLga zapros berilyapti. Barcha kerakli maydonlar to'ldirilgan. Authorizationga o'tamiz. Serverimizga murojaat qilishimiz uchun bearer tokendan foydalanishimiz kerak. Mana bu joyda token tipida bearer tokenni tanlashimiz kerak va token qiymatini jo'natib yuboradigan bo'lsak, bizda headerda mana to'qqizta hidden turibdi. Ushbu hiddenni ochadigan bo'lsak, mana bearer joy tashlab ushbu tokenimizni jo'natadi. Mana ko'rib turganingizdek. Agar mana bu token o'rnida o'zimdan qandaydir narsalar yozadigan bo'lsam, headersga o'tamiz. O'zgaruvchimiz ajoyib tarzda ishlayapti. Token o'zgaruvchisini yozib qo'yamiz. Headersga o'tamiz. Mana tokenimiz. Nega aynan bearer kalit so'zdan foydalanilgan? Menda gvt dan foydalanilgan. Mana bu joyda settingsga o'tadigan bo'lsam, simple gvt ni nastroykasida mana access token qancha muddatli, refresh token qancha muddatli va qaysi kalit so'zi bilan tokenimizni jo'natishimiz kerak. Bearer kalit so'zi bilan jo'natishimiz kerak. Aynan shuning uchun Postman'da ham bearer kalit so'zidan foydalanaman. Yaxshi, body'da, forum datida barcha ma'lumotlarimiz to'ldirilgan. Ana endi zapros beramiz. Response 201 created keldi.
bodyga o'tadigan bo'lsak, bodyda 5-id bilan yaratildi kitobimiz. Yaxshi, kitobimizni listini ko'zdan kechiramiz. Bodyga o'tadigan bo'lsak, mana bunda ham 200 status qaytdi. Bodyda count bar, bitta ma'lumot keldi. Hozirgi 5-id bilan kitobimiz. Yaxshi, kitobimizni detailini olamiz. Bu yerda almashtiramiz id'sini. Bodyga o'tadigan bo'lsak, mana bu vaziyatda ham 200 status keldi. Javob 5-id'dagi kitobimiz. Detail ham ishlayapti. Endi update ni tekshirib ko'ramiz. Update'da istalgan maydonni tekshirib ko'rishimiz mumkin o'zgartirish orqali. Keling, titledan foydalanamiz. Harry Potterga o'zgartirib ko'ramiz kitobimizning nomini. Patch zaprosdan foydalanamiz. Yaxshi, 200 keldi. Mana ko'rib turganingizdek, Harry Potterga o'zgardi ushbu kitobimizning nomi. Harry Potter 2 masalan. Yaxshi, ishlayapti. Barchasida authorizationda token o'rnatilgan. Delete API'mizni tekshirib ko'ramiz. URLda o'zgartirdik id'ni. 204 no content. Ma'lumotimiz o'chirib yuborildi. Listni tekshirib ko'radigan bo'lsak, mana ma'lumotlarimiz 0 ta. Barcha API'larimiz ajoyib tarzda ishlayapti. Bugungi serializerimizni testdan o'tkazish vaqtimizda biz aynan nimani testdan o'tkazamiz? Mana bu vaziyatda e'tibor beradigan bo'lsak, barcha maydonlarimiz majburiy qilib qo'yilgan. Serializerimizni ko'rgan vaqtimizda ham, modelimizni ko'rgan vaqtimizda ham e'tibor bergan bo'lsangiz, barcha maydonlarimizni to'ldirish majburiy. Kelingki title maydonini olib tashlab, yangi obyekt, kitob yaratishga harakat qilib ko'raman. Title, ushbu maydon to'ldirilishi shart. Ushbu maydonni majburiy ekanligini bizga aytyapti va 400 bad request qaytyapti. Endi xuddi shu title'ni bo'sh holatda tekshirib ko'raman. Bu maydon bo'sh bo'lishi mumkin emas. Bu vaziyatda ham 400 xatolik. Aynan bugungi darsimizda serializerimiz to'g'ri ma'lumotlarni qabul qilyaptimi yoki noto'g'ri ma'lumotlar asosida bizga kerakli xatoliklarni qaytaryaptimi? Aynan mana shularni ko'zdan kechirib olishimiz kerak. Kategoriya bilan ham tekshirib ko'radigan bo'lsak, kategoriya majburiy, description bilan tekshirib ko'ramiz, description majburiy, author bilan tekshirib ko'ramiz, author ham majburiy, update ham majburiy. Update'da kelingki sanamizni formatini o'zgartirib yuboramiz. Mana ko'rsatilgan formatda jo'nating deyapti. 400 xatolik. Aynan noto'g'ri formatda ma'lumotlarni jo'natamiz va biz 400 xatolikni kutamiz. Agarda 400 xatolik qaytmaydigan bo'lsa, serializerimiz noto'g'ri ishlayapti deb hisoblaymiz. Hozir aynan dars jarayonida tushunarli bo'ladi. Aynan qanday ketma-ketlikda testimiz olib boriladi. Demak, boshladik. Yodingizda bo'lsa, kerakli fake ma'lumotlarni yaratib olgandik. User kategoriya va kitobimiz uchun fake ma'lumotlar. Va ushbu ma'lumotlarni ro'yxatdan o'tkazgan edik. Testlarimizda sinab yaratib ko'rgan edik. Ana endi yangi fayl yaratamiz. Test serializers faylimizni yaratib oldik. Birinchi navbatda PyTest paketini import qilamiz.
serializerimizni import qilib olamiz. API driver fixture'mizni yozishni boshlaymiz. Ushbu fixture'miz request qabul qiladi. Data yaratib olamiz. Ushbu datamizni ichida birinchi navbatda kelinki to'liq to'ldirilgan ma'lumotlar, ya'ni complete datani yaratamiz. Ushbu complete datamizni ichida biz birinchi navbatda biz kutayotgan javob mana masalan complete data barcha ma'lumotlar to'ldirilgan bo'ladigan bo'lsa, biz rost deb qabul qilamiz. Ushbuni rost, ya'ni bu narsani oldingi darsda aytib ketganimdek validity desak ham bo'ladi. Ushbu ma'lumotlarimiz haqiqatda to'g'ri ekanligini tasdiqlab berish uchun. Complete datada birinchi parametr demak true, ikkinchi parametr sifatida kerakli to'g'ri to'ldirilgan ma'lumotlarni yuboraman. Kategoriyamizni ID'sini jo'natishimiz kerak. Buning uchun fake kategoriyamizni yaratib olishimiz kerak. Fake kategoriyamizni yaratish uchun category factory'ni funksiya ichiga kiritib olamiz va ushbu category factory yordamida yangi kategoriya yaratamiz. Nomini ham jo'natish mumkin ushbu vaziyatda. Kelinki fantastika. Endi kategoriya ID'mizni jo'natamiz. Avtorimizni ham jo'natishimiz kerak. Avtorimizni ham fake ma'lumotlarni yaratib olamiz. Mana shu joyda e'tibor berish kerak. Serializerimiz avtordan qanday ko'rinishdagi ma'lumot kutadi. Serializerimizga o'tamiz. Serializerimizda avtor maydoni belgilangan. Ushbu avtor maydonni aynan qanday tipda olish kerakligini agar siz mana bu vaziyatda avtor deb o'zingiz ko'rsatmagan bo'lsangiz, modeldagi filtr tipiga qarab turib o'zi aniqlab oladi. Modelimizga o'tamiz. Modelimizda after many to many fieldi bilan ulangan. Aynan many to many fieldi bo'lganligi uchun bizdan list kutadi. Testimizda ham list holatda jo'natishimiz kerak. Bir nechta afterlar bo'lishi mumkin. After masalan after 1 va after 2. After 1 ID, after 2 ID. Mana shu ko'rinishda list ichida nechta after bo'ladigan bo'lsa, shularni yuborishimiz kerak. Bitta kitobda bir nechta mualliflar bo'lishi mumkin. To'g'ri. Complete datamizni yaratib oldik. Kerakli ma'lumotni orqaga qaytaramiz. Request param yordamida. Request param qanday ishlashini oldingi darsimizda tushuntirib o'tib ketgandim. Aynan fixture'mizni yaratilish strukturasi haqida. Agarda to'g'ridan to'g'ri ushbu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, chap tomoningizda oldingi videomiz uchun link paydo bo'ldi. Ushbu linkka bosgan holatda birinchi videoni ko'rib chiqishingizni maslahat beraman. Parameterize. Birinchi navbatda aynan qaysi ma'lumotni qabul qilishini jo'natishimiz kerak. Bu create update data for check serializer. Ushbu fixture'ni qabul qilishi kerak.
listda aynan qanday kalit so'zlarni biz tekshirib ko'ramiz. Complete datani tekshirib ko'ramiz hozir. Complete datadan so'ng indirectda true qo'yib yuboramiz. Sababi oldingi darsda aytib o'tib ketganimizdek, bu create update data for check serializer fixcha ekanligini aniqlab olish uchun. Dekoratorimizni yozib oldik. Endi testdan o'tkaziladigan funksiyamizni yozamiz. Ushbu funksiyamiz ham mana shu parametrni qabul qiladi. Qabul qildi. Ushbu parametr tuple ko'rinishida bo'lishi kerak. Tipini ham ko'rsatib yuboramiz. Ana endi mana shu parametrimizni e'tibor bergan bo'lsak, true va undan keyin dict, ya'ni boolean tipidagi birinchi ma'lumot va dict tipidagi ikkinchi ma'lumotimiz bor. Ushbu ikkita ma'lumotni ochib olamiz. Validity va data. Tekshirib ko'ramiz. Assertda true qo'ygan holatda print validity, undan so'ng data. Barcha kerakli ma'lumotlar kelyaptimi yoki yo'qmi, shularni tekshirib olishimiz kerak. pytest -rp komandasini beramiz terminalda. Menda 5 ta fayl chiqardi. Ha, to'g'ri. Oldingi darsimizda yozilgan xatoliklarimizni olib keldi. Aynan mana shu faylimizni testdan o'tkazishi uchun biz hozir api v1 test shift chiziqcha serializers.py faylini testdan o'tkaz deymiz. Serializers bunday fayl mavjud emas deyapti. Darman. Database access not allowed. DynamoDB. Bu vaziyatda author va kategoriyalarimizni yaratishimiz uchun ma'lumotlar ombori bilan aloqa qilishimiz kerak. Ma'lumotlar ombori bilan aloqa qilish vaqtimizda biz aytib o'tib ketgan edik, servis orqali aloqani yo'lga qo'yamiz deb. Biz test qilishimizdan oldin shu narsani tushunib olishimiz kerak. Serializerlarni, viewlarni va servislarni alohida testdan o'tkazganligimiz uchun hozir biz servisdan foydalanmaymiz. Servisimizni alohida testdan o'tkazamiz. Viewlarimizni alohida testdan o'tkazamiz. Hozirgi vaziyatimizda faqatgina serializerni testdan o'tkazganligimiz uchun servis yordamidan foydalanmaymiz. To'g'ridan to'g'ri fake ma'lumotlar asosida yaratamiz. Ma'lumotlar omboriga murojaat qilgan holatda. Ma'lumotlar omboriga ruxsat olish uchun pytest mark DynamoDB dekoratorni ishlatamiz. Qaytadan testni yoqib ko'ramiz. Barchasi yaxshi ishladi. Ko'rib turganingizdek, validity true, undan keyin datamiz, kategoriya birinchi raqamli ID, avtorda birinchi va ikkinchi IDli avtorlarimiz. Endi serializerimizni yaratib olamiz. Serializer book serializer. Ushbu serializerimizga datamizni jo'natamiz. Datamizni jo'natdik. Datamizni jo'natganimizdan so'ng agar biz serializer is valid metodiga murojaat qiladigan bo'lsak, bizda ushbu serializerga jo'natilgan ma'lumotlar to'g'ri to'ldirilganmi yoki yo'qmi shu haqida ma'lumot berishi kerak. Keling, if serializer is valid deymiz. Okay.
else'da print serializer errors. Errorlarni chiqaramiz. Agar barchasi joyida bo'ladigan bo'lsa, shunchaki okey yoki bo'lmasam serializer validated data. Serializer validated data. Barchasi joyida. Serializer is valid metodimiz true qaytardi va bizga valid datalarni jo'natdi. Barcha ma'lumotlarimiz to'g'ri to'ldirilgan. Ushbu vaziyatda kelingki pubdate'dan vaqtni formatini o'zgartiradigan bo'lsam, ana endi qayta testimizni yoqadigan bo'lsam, endi e'tibor berayotganingizdek serializer errors printlashtirildi. Mana aytyapti pubdate noto'g'ri formatda jo'natilgan deyapti. Aynan postmanda qabul qilingan xatolik. Biz qanday tekshirib olishimiz mumkin shu vaziyatda? Serializer is valid metodi agarda ma'lumotlar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa true qaytaryapti, ma'lumotlar noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa false qaytaryapti. Mana shundan foydalangan holatda biz mana bu joyda asset kalit so'zi va serializerdan so'ng validitini jo'natadigan bo'lsak, kelinki bularni kommentga olaman. Aynan qanday hodisa sodir bo'ladi? Asset kalit so'zidan so'ng hozirgi vaziyatda kelinni to'ldirib qo'yamiz. Barcha ma'lumotlarimiz to'g'ri. Barcha ma'lumotlarimiz to'g'ri bo'lganligi uchun true keladi. Serializer is valid dan true kelgandan so'ng validity o'zgaruvchimiz mana true ko'rib turganingizdek, bu ham true bo'lgandan so'ng o'z-o'zidan true teng true ga assertda ham muvaffaqiyatli yakunlanadi testimiz. Testimiz muvaffaqiyatli o'tadi. Lekin mana bu vaziyatda sanani noto'g'ri qiladigan bo'lsam, endi serializer is valid menda false qaytaradi. False qaytargandan so'ng false teng bo'lmaydi true ga. Aynan shuning uchun xatolik bilan yakunlanadi. Tekshirib ko'ramiz. Komment olamiz. Ko'rib turganingizdek xatolik assertion error false teng true. Xuddi ko'rsatganimizdek false teng true. Amalga oshmadi. Keling bu ma'lumotimizni to'g'rilaymiz u yana bitta ma'lumot yaratamiz. Bu ma'lumotimizni missing title deymiz. Title bo'lmaganda aynan qanday hodisa sodir bo'ladi? Men title'ni o'chirib yubordim. Title o'chirildi. Bu vaziyatda validity'da false jo'nataman. Sababi endi title bo'lmaganligi uchun albatta false javobini kutaman. Endi testimizni yana qayta ishga tushiraman. Barchasi ajoyib. E'tibor berayotgan bo'lsak, bitta pass set deyildi. Ikkinchi testimiz amalga oshirilmadi. Buni sababi mana bu vaziyatda missing title ni jo'natib yuborish kerak. Aynan shu kalit so'zidagi ma'lumotlarni tuple olishi uchun va mana shu funksiyamizga, test funksiyamizga jo'natish uchun. Endi testimizni tekshirib ko'ramiz. Ikkita testimiz ana endi amalga oshdi. Bu vaziyatda qanday hodisa sodir bo'ldi? Yana bir marta tushuntirib berib o'tib ketaman. Serializer is valid metodi birinchi ma'lumotlarimiz funksiyaga kirganda true qaytardi va validity o'zgaruvchisi bilan tekshirib ko'rdi. True ga teng bo'lganligi uchun assertda test muvaffaqiyatli o'tdi. Ikkinchi missing title ma'lumotlarimiz kelganda titleimiz bo'lmaganligi uchun serializer is validimiz false qaytardi. A validity'mizda ham
false bo'lganligi uchun mana ikkalasi ham false bo'ldi. Bunda ham false, bunda ham false. False tengmi false-ga? False demak false-ga teng. Aynan shuning uchun buning javobi bizda true qaytadi. Serializerimizni mana shu ko'rinishda har bitta holatda testdan o'tkazib olishimiz mumkin. Yana bir misol. Empty title. Bo'sh holatdagi ism bilan jo'nataman. Mana bu joyni bo'shataman. Endi titleimiz bo'sh. Validity bu vaziyatda ham false bo'lishi kerak. Title bo'sh holatda serializerimiz qabul qilmasligi kerak, ma'lumot yaratmasligi kerak. Ushbu ma'lumotimizdan foydalanish uchun buni ham qo'shib qo'yaman. Serializerimizni yana testdan o'tkazamiz. Uchalasi ham muvaffaqiyatli yakunlandi. Keling, ana endi biz xatolik kutyapmiz, lekin mana bu ma'lumotimiz to'g'ri bo'lsa-chi? Tekshirib ko'ramiz. Harry Potter jo'natib ko'ramiz. Ana endi bu ma'lumotimiz to'g'ri ma'lumot hisoblanadi. To'g'ri ma'lumot kelgan vaziyatda xatolik. Nima deyapti? True teng emas false ga. Serializer is valid da barcha ma'lumotlar to'g'ri bo'lganligi uchun true qaytyapti. Biz validity da false berganligimiz uchun true false ga teng emas deb bizni ogohlantiryapti. Testimiz muvaffaqiyatsiz yakunlandi. Kitobimiz nomini yana qayta bo'sh qilib qo'yamiz. Hozir titleimizni tekshirib ko'rdik. Har bitta maydonimizda bo'lishi mumkin bo'lgan, foydalanuvchimiz qilishi mumkin bo'lgan xatoliklarni biz testdan o'tkazib ko'rishimiz kerak. Foydalanuvchimiz qanday xatoliklarga yo'l qo'yishi mumkin? Vaqtni, formatini noto'g'ri formatda jo'natishi mumkin. Kelingki, invalid date format. Invalid date format. Buni formatini o'zgartiramiz. Ismini ham to'ldirib qo'yamiz. Invalid date formatni ham testimizdan o'tishi uchun qo'shib qo'yamiz. Yaxshi. Testimizni yoqamiz. 4 ta testimiz muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Oxirgi mana 4-inchisi formatni noto'g'ri ekanligini tekshirib ko'rdi. Aynan shu xatolik qaytyaptimi yoki yo'qmi tekshirib ko'rishning iloji bor. If serializer is valid metodidan yana foydalanamiz. Va mana bularni kommentdan ochamiz. Bu vaziyatda shunchaki pas, xatolik bo'lganda esa serializerning xatoliklarini ko'ramiz. Testdan yoqdik. Mana ko'rib turganingizdek missing title. Missing title testimizda xatoligimiz title ushbu maydon to'ldirilishi shart. To'g'ri, ushbu maydon to'ldirilishi kerak ekanligi xatolikni kutib turgandik, ushbu xatolikni bizga berdi. Empty title bo'sh kitob nomi. Xatoligimiz ushbu maydon bo'sh bo'lishi mumkin emas. Aynan biz kutgan xatolik. Keyingisi invalid date format. Mana aytyapti, vaqt noto'g'ri formatda jo'natilgan. Update'da barchasi biz kutgandek. Xuddi shu tarzda barcha maydonlarimizni testdan o'tkazib olamiz.
Ko'rib turganingizdek, barcha ma'lumotlarimizni yaratib oldik. Description bo'lmasa, description bo'sh bo'lsa, pubdate bo'lmasa, pubdate bo'sh bo'lsa, kategoriya bo'lmasa, kategoriyani ID'si noto'g'ri bo'lsa, bu vaziyatda kategoriya ID'si emas, 123, 123 sonini jo'natyapmiz. Umuman olganda ma'lumotlar omborida bunday ID bilan kategoriya mavjud emas. Shuning uchun ham bizga bunday ID'li kategoriya mavjud emas degan xatolik qaytarishi kerak. Empty category. Kategoriya bo'sh bo'lsa, bo'sh bo'lishi mumkin emas deb qaytarish kerak. After bo'lmasa xatolik. Afterning ID'lari noto'g'ri bo'lsa, mana 123-ID'li va 456-ID'li afterlar mavjud emas. Invalid after type. After aytib o'tib ketganimdek list ichida jo'natilishi kerak. Bu vaziyatda shunchaki oddiy integer holatda jo'natilsa, xatolik qaytarishi kerak. Empty after. After bo'sh bo'lsa, barchasini hozir testni yoqqanimizdan keyin ko'ramiz. Biz kutgan xatoliklarni beryaptimi yoki yo'qmi? Testimizni run beramiz. 15 ta testimiz muvaffaqiyatli o'tdi. Ko'rib turganingizdek 78 sekund ichida 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 to'ppa-to'g'ri 15 ta testimiz barchasi testdan o'tkazilgan. Birin-ketin tekshirib chiqamiz. Missing desk. Description. Ushbu maydon to'ldirilishi kerak. Albatta biz shu xatolikni kutyapmiz. Empty desk. Ushbu maydon bo'sh bo'lishi mumkin emas. Yaxshi. Missing pubdate. Pubdate ushbu maydon to'ldirilishi shart. Bizga kerak xatolik. Keyingisi empty pubdate. Mana bu joydan xatolikni o'qiydigan bo'lsak, pubdate noto'g'ri formatda kiritilgan deyapti. Demak, bo'sh bo'lishi ham noto'g'ri format hisoblanadi. Hech qanday yil va oy kunlarni ajrata olmagandan keyin noto'g'ri format deb hisoblaydi. Missing category. Kategoriya ushbu maydon to'ldirilishi shart. Ajoyib. Invalid category. Kategoriya ID'si noto'g'ri jo'natilgan. Ko'rib turganingizdek, invalid PK 123 object does not exist. 123-ID bilan mavjud emas kategoriya deyapti. Bizga xuddi shu xatolik kerak. Invalid category. Empty category. Bo'sh bo'lsa, ushbu maydon bo'sh bo'lishi mumkin emas deyapti. Yaxshi. Missing after. Afterimiz albatta bo'lishi kerak. Bu vaziyatda after to'ldirilishi shart. Biz kutgan xatolik. Invalid after. Kategoriya to'ldirilishi shart. Invalid afterimizga o'tadigan bo'lsak, mana invalid afterimizda kategoriya qolib ketibdi. Category ID. Faqatgina mana bu xatolikni o'zi qoladi endi. After bunday ID bilan mavjud emas. To'ppa-to'g'ri. Invalid after type. Expected a list of items but got type integer. List kutyapti, lekin integer jo'natilyapti. Xuddi shu xatolikni kutib turibmiz. Empty after. After incorrect type expected picky value required with star. Shunchaki bo'sh holatda string jo'natganligimiz uchun bizga afterni ID'sini jo'natyapti. Invalid after desa ham bo'ladi. Empty after desa ham bo'ladi. Albatta ikkala vaziyatda ham xuddi shu xatolik kelib chiqadi bizda.
juda ham ajoyib ishladi serializerimiz. Mana bu serializerimiz create va update'lar uchun mo'ljallangan serializerimiz. Mana create va update metodlarida validatsiyadan o'tgandan so'ng bizga kerakli ma'lumotni yaratib beradigan serializerlarimiz edi. Keling ushbu ma'lumotni yaratib ko'ramiz. Serializer save. Faqatgina birinchisida yaratish kerak bizda ma'lumot. Harry Potter complete data. Barchasi muvaffaqiyatli to'ldirilganligi uchun faqatgina barcha ma'lumotlar to'g'ri to'ldirilgan complete data ma'lumotlari bilan yangi kitobimizni yaratdi. Boshqa barcha holatlarda bizga kerakli xatoliklarni qaytardi. Endigi bizni oldimizga qo'yiladigan vazifa serializer qabul qiladigan ma'lumotlarni barchasini tekshirib olganimizdan keyin endi serializer bizga qaytarib beradigan maydonlarni tekshirishimiz kerak. Biz aynan qaysi maydonlarni serializerdan kutamiz? ID, title, category, description, after, update maydonlarini kutamiz. E'tibor beradigan bo'lsak, toRepresentation metodi qo'llanilgan kategoriya ID ni o'rnida kategoriya nomini chiqarib berish uchun after maydoni o'rnida user serializerdan foydalanilgan aynan afterlarning nomini chiqarib berish uchun. Postmanga qaytadigan bo'lsak, postmanimizda list olamiz. Bitta ham ma'lumot mavjud emas. Bitta yaratib olamiz. Update noto'g'ri deyapti. Update ni to'ldirgandan so'ng 6-ID bilan yaratib oldik. Mana afterimiz kerakli user serializerdan ma'lumotlar olib beryapti. Xuddi shunday kategoriyada ham. Kategoriya serializerga kiradigan bo'lsak, kategoriya serializerimiz title qaytarish kerak bizda. User serializerimiz esa first name va last name qaytarishi kerak. Barchasi bizga kerakli ma'lumotlarni qaytarib turibdi. Mana bu vaziyatda shunchaki oddiy ID o'rnida mana bunga o'xshash ma'lumotlar kelishi bu yana ham o'qishga qulayroq qilib beradi. Keling hozir mana shu metodimizni kommentga olaman va postman orqali qaytadan list zapros berib listlarni olaman. Mana kategoriya 1, after 1. Bu holatda o'qish ozgina noqulayroq. Aynan shuning uchun toRepresentation metodidan foydalandim. Mana metodni qayta kommentdan ochamiz. Qayta zapros beramiz. Mana endi yana ham o'qishga qulayroq tarzda bizga chiqarib berdi. Ushbu holatda qo'llaydigan bo'lsak, bizga ma'lumotlarni yozish vaqtida shunchaki ID talab qiladi. Mana testimizga o'tadigan bo'lsak, testimizda shunchaki kategoriyani IDsini jo'natdik. Ma'lumot yozish vaqtida shunchaki ID ni qabul qiladi. Lekin orqaga ma'lumotlarni atvet ko'rinishda qaytarish vaqtida mana bu serializerga ma'lumotni yuborib, mana instancedan kategoriya olib, ma'lumotni jo'natib, ushbu kategoriyani IDsi va title'larini olib, keyin bizga yana ham o'qishga qulayroq tarzda mana bu ko'rinishda jo'natib beradi. Biz hozir kategoriya yoki user serializerlarni testdan o'tkazmaymiz. Ularni alohida testdan o'tkazamiz. Hozir faqatgina biz book serializerimizni testdan o'tkazamiz. Aynan qanday ma'lumotni bizga orqaga qaytaradi. Shunchaki tekshirib ko'ramiz, kategoriya kalit so'zi orqali qandaydir ma'lumot kelyaptimi yoki yo'qmi. Mana masalan, kategoriya kalit so'zi bor,
Bo'ldi. Ichidagi ma'lumot qanaqa bo'lishi bizni qiziqtirmaydi. Shunchaki ma'lumot shu kalit so'zi orqali kelyaptimi yoki yo'qmi, mana shu narsani hozir tekshirib olamiz. Barcha kerakli kalitlarni biz qabul qilib olishimiz kerak ma'lumotlari bilan birga. Buning uchun testimizga qaytamiz. Testimizda serializer valid bo'ladigan bo'lsa, mana serializerimiz valid bo'lgandan so'ng obyektni yaratib olamiz. Obyekt yaratildi. Shu obyektni ichidagi ma'lumotlarni ko'ramiz. Bu obyektimizning ichida qanday ma'lumotlar bor? ID kalit so'zi bor, title bor, kategoriya bor. Kategoriyaning ichida mana kategoriyaga oid ma'lumotlar, descriptionimiz bor, avtorimiz bor. Avtorimizga oid ma'lumotlar bu yerda. Pub date'imiz bor. Barcha biz kutayotgan ma'lumotlar bor, lekin shularni testdan o'tkazib olishimiz kerak. Serializer datamizni tipini ko'radigan bo'lsak, type tipini printlashtirib ko'ramiz. REST framework utils return dict. Orqaga qaytariladigan dict. Xuddi shuni biz endi oddiy dict holatga o'tkazamiz. Oddiy dict holatga o'tkazganimizdan so'ng tipini tekshirib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek oddiy dict holatiga o'tdi. Endi type bizga kerak emas. Oddiy dict holatdagi ko'rinishi kerak. Oddiy dict holatda mana bu ko'rinishda ko'rib turganingizdek biz endi mana shu dictimizni ichidan barcha keylarni olishimiz kerak. ID, title, category, description, after. Buning uchun case metodidan foydalanamiz. Ko'rib turganingizdek ID, title, category, desk, after, pub date barchasi keldi. Biz aynan qaysi maydonlarni kutyapmiz? Aynan kutayotgan maydonlarimizni yozib chiqaman. Biz kutyapmiz expected ID kutyapmiz. Nomini kutyapmiz, title. Kategoriyasini kutyapmiz. Description'ni kutyapmiz albatta. After'ni ham kutyapmiz. Va update. Shu 6 ta narsani kutyapmiz. Endi mana shu kutilayotgan va orqaga qaytgan ma'lumotlarni returnet deydigan bo'lsak, mana kutilayotgan va qaytarilgan ma'lumotlarni solishtirib ko'rishimiz kerak. Asset orqali solishtirib ko'ramiz. Bu vaziyatda ketma-ketligida qandaydir xato bo'lmasligi uchun sorted dan foydalanaman. Barchasini tartiblab beradi. Mana buni bunga teng ekanligini hozir tekshirib ko'ramiz. Faqatgina serializer valid bo'lgan holatda, faqatgina bitta testimizda bu ish amalga oshiriladi. Complete datada. Barcha testimiz muvaffaqiyatli o'tdi. Keling printlashtirib ko'ramiz. Expected returnet. Mana bu ma'lumotlar
kutilyapti. Bular qaytyapti. Sorteddan so'ng ikkalasi ham list holatga o'tkaziladi. Mana sortedni ichiga oladigan bo'lsam, sorted. Mana ikkala yozuv bir-biriga teng. Alifbo tartibida tartiblangan. Ko'rib turganingizdek, barchasi ajoyib tarzda ishlayapti. Postmanga o'tamiz. Postmanimizda birinchi navbatda create'da barcha ma'lumotlar to'g'ri to'ldirilganligini biz tekshirib oldik. Update'da barcha ma'lumotlar to'g'ri formatda jo'natilishini ham tekshirib oldik. Detailda biz nimani tekshiramiz? Biz detailda orqaga qaytarilayotgan datani tekshiramiz. Obyektni ID deyapti, 6-raqamli ID tekshirishimiz kerak. Mana biz orqaga qaytayotgan atvetdagi mana bu kalit so'zlarini tekshirdik. Desk after update. Kelingki serializerimizda shunchaki bitta maydonimizni update serializer date field write only qilib ko'ramiz. Write only degani faqatgina bu maydon yozilsin, lekin orqaga qaytarilmasin. Testimizni yoqib ko'radigan bo'lsak, xatolik bilan yakunlandi. Sababi ko'rib turganingizdek assert equals file deyapti. Bu vaziyatda update kalit so'zi kutilyapti, lekin jo'natilmagan. Mana bunaqa holatlarda mana bu xatolik kelib chiqish ehtimoli bor. Serializerimizni yozish vaqtida har qaysi dasturchimiz har xil logikalarni amalga oshirishi mumkin. Aynan shuning uchun qandaydir kodlarimizda o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, testlarimiz bizga joyida o'sha muammoni bartaraf etishga yordam beradi. Kommentariy qilamiz va shundan so'ng qayta testimizni yoqamiz. Barchasi ajoyib. Ko'rib turganingizdek, serializerlarimizni muvaffaqiyatli testdan o'tkazib oldik. Detailimizda ham kutilgan ma'lumotlar barchasi kelyapti. Delete'da hech qanday serializerimiz ish bajarmaydi. Shunchaki mana bu URLdagi ID ni olgan holatda o'sha obyektimizni ma'lumotlar bazasidan o'chirib yuboradi. Qolgan barcha holatlardagi API'larimizni biz testdan o'tkazdik. Keyingi darsimizda aynan servislarimiz bor. Servislarimiz kitob o'chirish, kitob detailni olish, kitobni yangilash, kitoblar ro'yxatini olish, biznes logikamiz kitobimiz uchun aynan mana shularni alohida testdan o'tkazib olamiz. Kelgusi darsimizda ko'rishguncha